Assalomu alaykum, azizlar, aziz obunachilar. Bugun hafta kuni, dushanba, 13 oktyabr 2025 yil. Ish faoliyatimiz avjida. Bugun ozgina kech qolib ketib qoldik. Mana 90 заложения lar 90ga 1 видимо bo'ladi, azizlar. Mana ikkita tashlab berdik, 260dan kavlab berdik. Ikkita tashladik, qopqog'ini tushirib berdik, to'proq bilan ko'mib berdik. Mana bu yerga ham ikkita tashlab beramiz mana. 260 kavlaymiz bu yerga. Mana, Qo'shtepadamiz, azizlar, ko'rishlari mumkin. Ukamiz olyapti mana. Obuna bo'lish, layk bosishni unutmanglar. Xalqimiz xizmat qilamiz inshaalloh. Ko'rishlar mumkin, aylanasi mana. Mana kiyishadigan joyi.